Tubatnaur qishloq aholisining hozirda asosiy muammosi suv tanqisligidir. O'smir bolalarning ko'p vaqti qishloqdan tashqarida bo'lgan quduqdan suv olib kelish bilan o'tadi. Samangon markazi Oybek shahridan qariyb 40 chaqirim uzoqlikda joylashgan bu hududlarda kundalik hayot uchun muhim bo'lgan asosiy ehtiyojlar o'ta cheklangan. Martman hisob suv uchun ko'p pasmandamiz, ko'p kiyinmiz. Har jor, har chaqatdan qanda qozganmiz. U jil yaxshi kelsa, bir javungarchilik kelsa, vaqt shu mikrob bir chatal chutalda soladi, boshqa bizning choramiz yo'q, majbur shundan istifoda qilamiz. Marizlik, ya farzi masal, chizik mayda bacha, katta marizlik nedan topiladi? Lukka bilada mikrobdan topiladi. Lukka mikrob. Bizning ixtizodimiz hech yo'qki, farzi masal bir choy yomiq qolsa, biz mardman bir g'arib mardimiz, kannani besh nafar to'rt nafar printer bir katta qozonmiz, ularga suv tushsa juda yaxshi kelsa bir mikrob. Ana shunaqa hisob ustidanmiz, ko'p pasmandamiz, ko'p darbadarmiz. Qishloq ayollari ham ta'bir joiz mahalliy iqtisodni yuritishga katta hissa qo'shib kelmoqdalar. Ammo kamera o'ngida bu haqda gapirishdan o'zlarini olib qochadilar. Mardim shunday bir cho'ponkar mardimmiz, ha? Cho'ponlarimiz qo'yni bog'ib ketadi, pas olib keladi qo'tanga. Mardanlar bu qo'ylarni baylaydi. Sesarlar bu qo'ylarni sovadi, ta pishiradi. Pishirgandan so'ng hammani qotib qilamiz, hammani qurut qilamiz, hammani jov qilamiz. Shuncha zamati, shuncha xizmati bor bu mollarning. Chorvachilar suv zaxiralari tugaguncha yaylovda qolishadi. Va ular har yil bahor kelishi bilan qishloqlardan chiqib bu yerga ko'chib kelishadi. Xorijda ta'sil olgan Ayniddin Murodi ushbu mintaqaga safar qilib, aholi hayotini yaqindan o'rganishga harakat qilgan. Unga ko'ra, mahalliy aholi joriy pandemik sharoitida tashqi dunyodan uzilib qolgandek yashamoqda. Buradagi insonlar o'qan korona masalasi bunlari kunlik hayotlariga hech bir zarar keltirgani yo'qlar. Hammalari o'z ishlariga, kunlik hayotlariga masrufdir. Buni ham sababi bu qaryada yashayotgan insonlari koronavirus borasiga jiddiy bir ma'lumotlari yo'qdir. Ular ham tanosh ruvayt ko'chak shaharlardan ularga kelgan, hatto ba'zilarini bog'lari yo'qki, koronavirusdagi bir marizlik bormi yo yo'qmi. Bu yerda imkoniyat, barq, bu gaplar, turizmlar yo'q, social media barq bo'lmasdan sabab istifoda qilinmaydilar. Afg'onistonga qurlar kelibdi deb biz eshitamiz vaqat. Jahonda qurlar bor deydi. Xususan biz tag'i bir shorzimining to'zimimiz. Biz mardim bilmizki qurlarni mardim qori bor dunyosida ketib boraytir mardim birodar jamon bir kampish betob bo'ladi u birodar jamon deb sizmi kallavuru bo'ladi. Pas tag'i bir ikki kun bir kun jota jotmay turka boraytir qori bor dunyosiga mardim mashg'ul ketib boraytir. Ayniddin Murodi mahalliy bolalarning ta'lim olish imkonlarini ham o'rgangan. Xeyli muhim masala edi, buradagi insonlar bilan gaplashib ko'rdim, ma'rif masalasi edi. Ulardan so'radim, ayo kurno ma'rifga buradagi bunlarni avlodlarini o'qishlariga ayo zarar keltirganmi? Bunlar aytishicha, bunlar aytdiki, kurnodan ham dam bularda munazzam bir maktab va yo ma'riflari yo'q edi. Bular taqriban 3-4 ming uy bir qariyaga yashaydilar va hamjavor qariyalari ham bor. Ularga ham o'shanday bir maktabda bir nima kelgan, davlat tarafidan bir ta'mir ham yo'q, xayma shaklga va ularni aytishicha 2 tona yo 3 tona ma'lumlari ham bor ekan shahardan kelgan va ular ham bir necha vaqt turib past ketganlar. Kundalik hayotni davom ettirish uchun esa bu yerda hamma ishlashga majbur, hatto keksalar. Pasmonmiz. Bir oy saratan, asad, simla, arpa, bug'doy bor. Buni o'radi. O'lam shut qilmaydi, lalim shu yil yo'q. Asan 3 oydan so'ng bu 12 oyding 9 oy degasi bu g'arib g'asalni ish qilsin. Bu yilgi qurg'oqchilik qishloq aholisi hayotiga yanada mushkillar keltirishi mumkin. Fazil Ahmad Yalxus, BBC, Kobul.